Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana bu yerga yana o'sha apal chiqargan jo'jani otasi, mana bularni otasi, mana sizlar ko'rgan jo'jalar mana shu katta bo'ldi, mana onasi. Yana krasni dereva bilan urdim, 3 ta tuxum qo'ygan, bular shu 3-4 kunga jo'ja chiqishi kerak, bilmadim, esimga ham yo'q, necha kun bo'ldi tuxum qo'yganiga. To'g'risini aytsam, agar tuxum qo'ygani esimga yo'q, necha kun bo'lgani, shu 4-5 kunni ichiga mana shu jo'jalar katta bo'lganini, katta bo'lishini yana ko'rasizlar, qanaqa katta qiladi. Bitta bars olib kelaman, qanday bars urish kerakligini ham sizlarga ko'rsataman. Like bosib padarishga berib ko'rayotganlar ma'qul bo'lgan bo'lsa video, bittadan like bosib padarishga qilasizlar, 1000 kishi bo'lsak bo'ldi. Menga primoy efir uchun 1000 ta odam kerakda. Men YouTube'da orqasidan pul ishlash uchun emas, faqat primoy efir qilish uchun odam yig'yapman. Shunga padarishga berib yuborasizlar degan umiddaman. Mana shularda yana qanaqa katta qiladi, ko'rib kuzatib borasizlar, xudo xolasa nasib bo'lsa. Mana bu yerga yana 4 ta moda bor, shularni ham boshqalarini ham farqiganman. Endi tuxum qo'yishga o'tyapti, yana tuxum bosayotgani bor, tuxumini bosib chiqarsa sizlarga ko'rsataveraman. U payt birinchi marta jo'ja ochganiga hammasi krasni dereva chiqardi. Apaldo tagidan krasni dereva chiqdi mana. Aziz do'stlar, mana bu ekta, mana bular o'sha jo'jalar. Eslaringa bo'lsa, 1 oy oldin jo'ja chiqargandi. Mana shu jo'jalar 1 oylik. Videoni kuzatib boring. Jo'ja katta qilishni o'rganib boring. Qanaqa maslahat bo'lsa, nima kerak bo'lsa, qushlaring ko'p, odamlar tuxum qo'yadi, jo'ja chiqaradi, o'lib qoladi. O'sha uchun bars urish kerak. Nimani tushunmayotgan bo'lsalaring, bemalol so'rab surishtirib olishlaring mumkin. Behijolat Telegram kanalimga o'tib, men bilan maslahatlashib, tushunarli qilib sizlarga tushuntirib o'taman degan umiddaman. Hammalaringga bir rahmat. Xudo xolasa nasib bo'lsa, mana shu 4-5 kun ichiga yangi mehmon keladi. Moshbit ertaga chiqadi, moshbit shu bugun chiqadi. Aniqi esimga ham yo'q, qaysi kun tuxum qo'ygani esimga yo'q. Esdan ham chiqib ketgan. Shu sizlardan padarishga bitta like da. Like bosinglar, odam tezroq ko'paysin, 1000 kishi bo'laylik. Hammalaringga rahmat, e'tiborlaring uchun. Mana bu yerga mozaika bor, mozaika ekta moda bor. Mana ko'p odamlar aytadi, qafas ichiga fanerga kanareka boqib bo'lmaydi, bo'lmaydi deydi. Kanareka boqsa agar bit urib o'lib ketadi deydi. Kim aytadi shuni? Mana men pastyani necha yildan beri kanareka boqaman, fanerni ichiga kanareka boqaman. Fanerni ichiga boqishga ham bor-ku yo'li bor. Bars urish kerak. Bozorga ham boraman, shu bozorga ham odamlar aytadiki, bars bo'lmaydi, bo'lmaydi. Men necha yildan beri bars urib yuraman. Barsda hech qanaqa yomon joyini ko'rganim yo'q. Imminna bars urish kerak, boshqacha dorilar uryapti odamlar, foydasini ko'rmayapti. Shu meni videomni kuzatayotgan odamlar ham bo'lsa kerak ichiga. Vet aptekadan borib bit uchun boshqacha dori oladi, boshqa dorilar bo'lmaydi. Imminna bars kerak. Bars kuchuk uchun.
Çünkü bitini tökedigen doğru vet apteka sotadı. En zörü bars. Bars bor joyga bit bo'lmaydi. Bit yo'q joyga kanarekalar sog'lom bo'ladi. Kanarekalar sog'lom turgan paytga jo'jalar zo'r katta bo'ladi. Kanarekalarni jo'jasini kushandasi bars bo'ladi. Shuni unutmang. Kim nima desa deyaversin. Bars uring, hech qanaqa zarar ko'rmaysizlar. Mana. Mana shu jo'jalar 4-5 kunga chiqadi. Hammalaringga rahmat, bitta like. Ishlaringga omad. Like bosganlarga, menga podpiska bo'lganlarga kattakon rahmat. Omad sizlarga.